Din, bu ilim dinidir. İslam dini ilim dinidir. İlimsiz dini talimatlarını alıp bulmayın. Şunun için bana birbirinden bunu maklamız, ajratishimiz noto'g'ri bo'ladi. Hamma ilimler ham Allohning nazdida diniy ilim. Modomiki unda birinchi o'rinda Alloh taoloning roziligini xohlanadigan bo'lsa va shariatdagi ko'rsatma asosida olib borilsa, hamma ilmlarimiz diniy ilim hisoblanadi. Faqatgina o'sha o'rganiladigan mavzularga qarab uni sohalarga bo'lish mumkin. Masalan, shar'iy matnlar kelgan Qur'on sunnatga oidlarini diniy ilmlar deb ajratish urf bo'lgan. Undan qolganlarini diniy matnlar bo'lmagani uchun madaniy ilmlar deyish mumkin yoki insoniy ilmlar deyish mumkin. Lekin hammasi ham nimadir dindan tashqari emas va din ilmdan tashqari emas. Shuning uchun mana qizlarimiz kasb tanlayotgan paytlarda men diniy narsani xohlayman, ajratib olib o'zlariga shu faqat Qur'on, hadisni o'rganishni xohlayman. Dünyalı ilimde menge kereymez degen gapirishlari hata boladı. Yani tasavvur qilaylik. Mesela şu yerde yığılgan adamla menge fakat dini ilimle kerey. Kur'an'ı okuyma, hadisini okuyma, şunun asasıdaki ilimle organımın da o şifakarlı degeniz. Mesela nima? Dini ilimmez, men uchun kereymez. Bu iqtisodam dini ilimmez, men uchun kereymez. İngiliz dilini organış, men uchun bu ilim hisoblanmaydi deyse. Yani tasavvur qilaylik. Ha, ama uşağa kırıp gitti. Ertaga bemor bo'lsa kim bizga qaraydi? Dünyaya farzand keltirish arafasida turibmiz, kim qaraydi? Mantiqiy jihatdan o'ylab ko'radigan bo'lsak, tashqaridagilar bilan muloqot qilishimiz kerak, keladigan ma'lumotlarni tarjima qilishimiz kerak. Hozir har bitta narsa ko'rsatma deyarli internetga kirganingizda ingliz tilida yozilgan bo'ladi. Buni bilmasak, qayerdan ma'rifatiga ega bo'lamiz? Qanday qilib foydalana olamiz? İqtisod ushab turgan bo'lsa hozir hamma yo'qmi? Uni bilimini bilmasak, biz qilmasak kim qiladi? O'shaning uchun bunaqaga ajratish noto'g'ri. Bu birinchi o'rinda aqliy jihatda. Ikkinchi o'rinda agar saodat asridan misol keltiradigan bo'lsak, sahobalar bilan shug'ullanishgan, hunarlar bilan shug'ullanishgan, savdo-sotiq bilan shug'ullanishgan. Bu shifokorlik qilgan sahobiya ayollarimiz bo'lgan. Her sahada. Çünkü insanın ihtiyacı çüktürgendeki onu kılmasının ilacı yok. Şunun için Allah Ta'ala'nın hikmeti şundaki insandaki, insanlardaki kabiliyetlerini her hal kılmayadır. Bazılar min ürüngeni bilen Kur'an'a hafız bulamazdı ki mümkün. Yani 10 yılı ot kız yaptı, çıkmayaptı. Demek ki Allah Ta'ala onu başka narsan yokturgen ki cemiyette bandalar sohalarini bo'lib olishsin, har xil qilibdi, hamma o'zi Alloh taolo muyassar qilgan ishni qilsin deyiladi. Yoki biri iqtisodga kirdi-da, hech uddalayolmadi. Ishlar teskari ketib qoldi, ketib qolyapti. Demak, uni ishi murabbiylikda bunda emas. Shuning uchun hozir tavsiya qilgan bo'lardik, mana shu ayol qizlarimiz kasb o'zlariga soha tanlamoqchi bo'lishsa, avvalo qobiliyatga qaralsin. Hozir rivojlanib ketayotgan taraflarda dünyanın rivojlanib ketayotgan davlatlarda borib o'sha ta'lim tizimini o'rganadigan bo'lsangiz, boladagi qobiliyatni inobatga olishadi. Umumiy imtihon olishadi, qaysi bir fandan yuqori bo'ladigan bo'lsa, yo'llanmasini o'sha yoqqa berishadi. Kimyodan yaxshi bo'lsa, fizikadan yaxshi bo'lsa, o'sha tomonga yo'llanib, chunki boladagi qobiliyat shuni ko'rsatdi deyishadi. Bizda bo'lsa, qobiliyatga qaralmaydida, ota-onasi majbur qilib qo'ygan kasbdan yurishga majbur. Yoki o'zi noto'g'ri tushunmagan, boya aytgandekki, zo'r iqtidori bor. Masalan, matematika bo'yicha, hisob bo'yicha-da. Yo'q, men endi palonchi aytdi, diniy ilmdan boshqasi ilmmas ekan, o'shandan ketishim kerak deb o'zini qobiliyatsiz tomonga ursa, na uni eplolaydi, qo'ldan chiqib ketadi u narsasi ham. Na buni oxiriga yetkaza olmaydi. Shuning uchun Alloh taolo insonlarni har xil qilib yaratgan, bir-biriga o'xshamaydigan qilib yaratgan. Her bir insanda o'ziga yarasha xususiyatlarini singdirgan. Shuning uchun kasb tanlashdan, soha tanlashdan oldin mutaxassislar bilan maslahatlashib, iqtidorini tekshirib, albatta o'zidagi ishtiyoqni ham inobatga olish kerak. Qiziqish, muhabbatni o'rni katta. Chunki majburan qilingan ish yaroqsiz bo'ladi. Bizda o'zbek tilida aytilgan maqollar ham bor. Albatta iqtidorni oldiga qiziqish va muhabbatni qo'shish kerak.
Bolangiz o'zida iqtidori bor, iqtidorini orqasidan bir narsaga qiziqib turibdi yoki qizlarimiz qiziqib turibdi. Onasi yoki otasi yo'q. Bobam falonchi bo'lgan, otang qismadonchi bo'lgan, o'shalarning yo'lidan ketishing shart deb uni yo'l to'sib qo'yadigan bo'lsa, o'qir o'sha narsani. Lekin qay darajada o'qir, istamagandan keyin unga e'tibor bermaydi. Bari ko'ngli boshqa tarafga moyil bo'lib turadi. Singillarimizdan birlari kelib maslahat so'radilar. Qizlari shifokorlikka qiziqarkan, shifokorlikka qiziqqanda ham ayni qalb kasalliklari, ya'ni yurak kasalliklari sohasiga qiziqarkan. Shunga qiziqqanini aytorgan ota-ona nima bo'lishgan? Uncha parvo qilishmagan. Sen qiz bola bo'lsang, necha yil o'qiladi ertaga u narsani? Qiz bola boshing bilan o'qib yurasanmi? Bizda ko'pincha o'zimizga qulay bo'ladigan sohalarni tanlab qutulish payti bo'lamiz-da. Qiz bolalarni o'qiman deyaptim, ha, hech bo'lmasa bir yengil narsani o'qisin-da ketaversin bo'ldi. O'qidimi o'qidi bo'lib qoldi. Yo'q. Uni jiddiy o'ylash kerak. Modamki o'qidimi, manfaatli narsani o'qisin. Shunaqa holat bo'lib qoldi deb aytdilar. Keyin shu ota-ona bilan tanlash, imtihon topshirish, o'qishga kirish paytida bir hodisa bo'pti. Bir ayol shu qalbdan kasallangan ekanlar, erkak kishi ko'rindilari kelmagan. E'tiborsizligan o'tgan, kasal o'tib ketib qolib, Allohning qazoi qadari vafot etibdilar. Shu hodisadan keyin qiz ta'sirlangan. Va ota-onalari ham tanish odam bo'lgani uchun ta'sirlanib qolishgan. O'ylashganki, shu paytda balki ayol kishi yetuk mutaxassis bo'lsa, u kasal bemalol ko'rinarmidi. Yoki ayol kishi yetkizib, ularga ma'lumotni berib, bu naqadar xatarli, tezroq muolaja olish kerakligini yetkizganda boshqacha bo'larmidi degan o'y fikrga borishganda, shuni ta'sirida nima qilaylik deb so'rashganda, modom imkoniyat bo'lsa o'qitinglar. Har sohada ayol qizlarimizdan mutaxassislar kerak. Hozir mana shu yerda o'tirgan ayol qizlar biror bir bemorchilik bo'lsa, hammalari ayol kishiga ko'rinish xohlashadi. Hattoki farzandlarini olib oborib ko'rsatadigan bo'lsa, ayol kishiga ko'rsatishsa bemalol biror ularga. Demak, bu borada biz mutaxassislar chiqarishimiz kerak ekan. Qaysi bir ishda hozir kimga borib murojaat qiladigan bo'lsak, bizga ayollarga murojaat qilishimiz qulayroq. Ta'lim ishlarini, mana suhbatimiz, oldi berdi ishlarimiz. Ya'ni muomala qilish ayollar bilan ayollar muomala qilishi muvofiqroq bo'ladi. Yana shu bir narsani tan olib aytishimiz kerakki, ba'zi bir masalalarda ayollardan yaxshi mutaxassis chiqadi. Chunki ayollarni o'ziga yarasha xususiyatlari bo'ladi. Sabr talab qilinadigan ishlar. Mana murabbiyalikni qarang, erkak kishi qancha uddalay oladi, ayol kishi bolalarni qancha uddalay oladi. Keyin haligi mayda narsalarni bir-biriga terib o'tirish ishlarini ham ko'pincha ayollar qilishsa pishiq puxta qilishar ekan. Birinchi o'rinda sabr bor ularda. Ikkinchi o'rinda qo'llaridagi qobiliyat, egiluvchanlik bor. Mana shu jihatlardan chiqib, demak biz o'zimizni qaysi ilmda bo'lishimizni, ilmlarni qanday o'zimizga ixtiyor qilishimizni va biz uchun qanday ilmlar zaruriy ekanligini bilib olamiz. Alloh subhanahu va taolo bu yurtimizni, jamiyki musulmonlarimizni manfaatli ilm bilan bahramand bo'lishlarini o'zi nasib muyassar aylasin. Ilm bobida to'g'ri tushunchalarga ega bo'lishimiz. Ilmga sarflayotgan umrlarimiz, vaqtlarimiz, kuch-qudratlarimiz, aql-zakovatlarimiz bo'shga ketmasdan manfaatga ketishini va bizni jamiyatdagi ayollarimizni ichida yetuk olimalar, mutaxassislar, din xizmatida bo'ladigan, xalqimizning xizmatida bo'ladigan bilimli, ma'rifatli ayollarimiz ko'payishini Alloh subhanahu va taolo o'zi nasibim yasar aylasin. E'tiboringiz uchun tashakkur.